kimyoviy bog'lanish 48 test massasi 15 besh bo'lgan alkandagi uglerodning massasi 12 ikki bo'lsa alkan molekulasidagi qutbli kovalent bog'lar sonini toping Alkan umumiy formulasi s n ash n plyus demak alkan tarkibida 15 besh umumiy alkan umumiy massasi 15 besh mana bu yerdagi barcha uglerod va vodorodlarniki 15 besh faqat uglerodni o'zi esa demak 12 ikki demak vodorodga 3 gram qoladi o'shanda ikkalasi 15 bo'ladi o'shanda Xo'p, endi 12 n en gram uglerod bo'ladi agar alkan tarkibida n ta uglerod bo'lsa 12 n ga to'g'ri keladi va 12n ga 2 n plyus ikki to'g'ri keladi vodorodlarni har bittasi 1 grammdan bo'lgani uchun 2 n plus ikkini o'ziga teng bo'ladi va 12 grammiga yani gram 3 gram to'g'ri kelsa mana bu n nechaga teng bo'lish kerakligini hisoblab topamiz mana shu proporsiyadan chetki qada ko'paytmasi or, o'rta qatdi ko'paytmasiga teng uch ko'paytirilgan o'n ikki n barobar o'n ikki ko'paytirilgan ikki n plyus ikki bu yerdan teng bo'ladi o'ttiz olti n barobar yigirma to'rt n plyus yigirma to'rt bu yerdan qoladiki demak yigirma to'rtdan o'ttiz oltini o'ttiz oltidan yigirma to'rtni ayirsam o'n ikki n barobar yigirma to'rtga 24 ga teng va bu yerdan kelib chiqadiki n barobar 2 ga teng ekanligi n 2 ga teng demak n 2 ga teng bo'lsa alkan c 2 H6 bo'lishi kerak ya'ni etan alkan molekulasidagi qutbli kovalent bog'la sonini toping demak alkanni strukturasini yozamiz 6 ta oltita vodorodi bilan alkanda umuman qo'sh bog'lar bo'lmaydi faqat oddiy bog'lardan iborat bo'ladi demak qutbli kovalent bog'liq bu faqat vodorod va uglerod orasidagi bog'lar uglerod uglerod orasidagi bog' mana bu bog' bu qutubsiz kovalent chunki ikkita bir xil atom o'rtasida vujudga kelgan farq qiladigan uglerod vodorod orasidagi mana bu bog'lar esa hammasi qutbli kovalent ya'ni oltita vodorod bo'lganligi uchun oltita qutbli kovalent bog' bor bu yerda d javob bo'ladi